Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor ve biznes kanalının hurmatli obunachilari ve kanalımız mehmonları. Bugünkü videomuzda ishlab chiqarish uskunalari haqida bo'ladi. Biz Home Plus Group korxonasiga keldik. Bu yerda har xil stanoklar bor ekan. Hozir qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Ya'ni bu yerda sovun stanok, perchatka stanok, keyin paypoq stanok, inkubatorlar, gel ishlab chiqarish uskunalari bor ekan. Shular haqida bo'ladi. Video syomkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini sallohaga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Hurmatli obunachilar, hozir sotuvchi akamiz qisqa qilib tushuntirib beradi. To'liqroq ma'lumot telefon raqami orqali olaverasizlar. Qani boshladingmi aka bo'lmasa? Aka assalomu alaykum. Aka bu inkubatorlarimiz tovuq tuxumini ochish 21 kunda ochadi. Bu 264 taligimiz. 21 kunda ochadi. 21 kunda ochadi. Ha. Bu işe 220 kutga o'sha batareykaga ham ochiveradi. Akkumulyatorga ham ishlaveradi. Ishlaveradi. Ha. Buni 264 taligi bor, 500 taligi bor, 1000 taligi bor aka. Har xil variantda bor. Har xil variantda, misol, kimni xohishiga, mijozning xohishiga qarab daxlasi tayyorlab beramiz. Bular avtomat-a? Avtomat aka. Avtomatik. Hozir yangi vertga, yangi narsa olib kelyapmiz. Bu Wi-Fi aka. Bu Wi-Fi qilib, misol o'tirgan joyingizdan boshqarib, ha, boshqa telefonga ulab olsangiz, Wi-Fi'dan boshqarib o'tiraverasiz. Ha, kelib ochib ko'rish shartda 3 gradusini moslab turaveradi. Xalas, telefonga ulab Wi-Fi orqali bemalol boshqaraverasiz. Endi, aha, bu apparatlar endi nima deydi? Bedananing tuxumidan dalshi ketaveradi. Ketaveradi. Hozir tuxumni qo'yasizmi? Tuyaqush tukunchi. Tuyaqush tukuni ham ochaveradi. Tuyaqush tukuni ham ochaveradi ekan. O'sha yerga moslab beramiz lekin. Ha, bu narxini aytdikmi? Bu narxi 264 taligi aka, 4 million so'm. 4 million so'm. 500 taligi bor, 6 million so'm. 6 million so'm. 1 taligi bor, 7 million so'm. 7 million. Xohlasa telefon bo'lsa kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Eng kichinasi ham bormi? Masalan, domashni. Bor, bor. 50 talik, 100 talik qilib yasab beramiz. Ha, zakazga qarab yasab berilaveradi. Tushunarli. Xo'sh, keyingi apparatga keladigan bo'lsak, aka buni hozir dostavkalarni aytib ketaylik. Qayergacha dostavka bor? Dostavka vodiy bo'ylab dostavkalarimiz bepul. Farg'ona, Namangan, Andijon, Toshkent, hamma vodiyga bepul. Voqaga xohlasa kelishilgan narxda dostavka qilib beramiz. Qozog'iston, Qirg'iziston, hamma joyga dostavkamiz bor. Dostavka qilib beriladi, kelishilgan narxlarda. Hamma stanoklar shunaqa hozirga kelgan. Hamma stanoklar aka vodiy bo'ylab dostavka bepul. Bepul. Ha, kelishiladi ekan. Hurmatli obunachilar, xo'sh, keyingi stanogimiz? Aka bu figurangiz stanogimiz aka, misol oldin bilsak yoshligimizda o'sha oddiy uylarimizga so'rilardi, qirg'oqga figurni taxtalardan yasaladigan stanoglar. Hozir bu o'sha figurni stanog ili bolta, ketmon sov, hamma narsani qilaveradi. Ha, даже ketmon sov, bolta, ketmon sov, boltani sovlarigacha qilaveradi. O, kuchli ekan. Ha. Uzunligi qancha buni? Nech metrgacha olaman? 2 metr. 2 metrgacha? 220. Ha, 220 ga ishlaydimi? 220 ga ishlaydi bu. Xolos, 3 fazaga moslab beriladi. Baqvatroq qilib. Ha. Narxi? Narxi buni 2,5 million so'm qo'ydik. 2,5 million so'm. Garantiyalari? Garantiyalari bor ekan. 3 oy garantiyalari. 3 oyli, 3 oy garantiya bor ekan. Ha. Endi bu adashmasam Xitoydik, ha? Bu Xitoydiki. Bu paypoq ishlab chiqarish stanogimiz. Zenbao eng oxirgi modeli. 7-avlod. Ha, so'nggi model ekan. Ha. Sensorli modeli, metan sensor bo'ladi. Metga fleshka chip qo'yasiz, hammasi avtomat aka bu. Avtomat. Ha. Ichida tezlikni nazorat qiladigan qozonchalari hammasi bor aka. Bor. Qanaqangi paypoqlar ishlab chiqarsa bo'ladi? Bu hamma paypoqlar. Qalin yuqa. Qalin yuqa, zarli, toshli. Farqi yo'q. Universal ekanda? Universal aka. Universal, ha. Yipini qo'yasiz bo'ldi. O'zi ishlab chiqarib oladi. Bunga ishchi soni ham jami ko'p kerak emas. Bo'ldi, bitta ishchi soni bo'lsa yetadi. Yetadi. Ha, bir kunda masalan 1 soatda nechta paypoq ishlab chiqariladi? 1 soatda, 1 soatda emas, misol 1 kunda 10 soat ichida bir 250-300 juft paypoq ishlab chiqaradi. Ha, ishlash nimasi? Motorlari 220 ga? Ha, 380. Ha, 380 ha. 380. Garantiyalari? Garantiyasi bu 1 yil garantiya berayotgandik, endi bunga 4 yil garantiya beriladi. Ha, uje 4 yil garantiya beriladi. Ha. Pul narxi netdik ha? Bu narxi 5600 dollar aka. Dostavkalari respublika bo'ylab dostavka bepul. Voqa Xorazmmi, Qoraqalpog'immi? Qozog'iston, Qirg'iziston hamma joyga dostavka ichida. Ha, dostavka ichida. Xohlasa kelishtirib narxini chiroyli qilib beramiz. Buni apparatimizni o'zi misol 4600 dollar. 4600 dollar. Ha. Qo'shimcha narsalari bor-da, 5600 deganim bejizga 5600 emas, bu apparat 4600 dollar. 4600 dollar. Buni ichida Averlo bo'ladi, Asus bo'ladi, dazmollari bo'ladi, kompressorlari bo'ladi aka, menejerda narsalar bo'lsa ko'pda bu. Ha, komplekt. Ha, faqat apparatni o'zi ko'rinib turibdi hozir. Faqat apparatni o'zi. Bu apparat
kvadratı özü turuşu 4600 dolar. 4600 dolar. Yani mesela hazır yanında koşumçaları diye su. Mesela onunla iki taptır boşa koşumçalardan bir kempleri olsa bulardım. Bir kempleri olsa dedim. Sonra bitti aslında şöyle 5600 dolar diye yaptız. O şu 5600'ye bir kempleri hamasını versek. İkinci madde aparatı oluşturdu. Ama 4600 dolar diye ikincisini koyup verdim. Koy, ağa yetkiz bir uğradı. Ağa yetkiz bir uğradı. Mesela 4'te geçen bitti kompresörü yeterdi. 4'te geçen bitti kompresörü yeterdi. Atsosam şu 4'te geçen bitti atsos yeterdi. Kim bunu mesela garantiyeleri kaç adamın? 4 yıl dediniz ha? 4 yıl dediniz ya. Zepçesleri bu arada uzlandı. Zepçesleri mum olmasak. Yani. Mum olmasak. Uzumuzda doğalasa boğulansa ne mi? Zepçes yiğine peyine yiyip bir nasıl uzumuz yetkisi doğalasa. Optum cahaya hak etilerdi. Uzun topu bir anı. Topu bir anı. Paypahla bu kursu yatıp koymadın mı? Bana şimdi. Paypal'la işlep çıkarıyordun, stanoğundan kurmaklanmışsın. Doğru, Weber'lar kop ettiriyoruz. Bu aparatı hem bu, mesela işletir, kursatır, çıkarıyordun Paypal'lar diyen Weber kulüp çırağıyla koyuyoruz. Aha, kengi sefer aldı halası. Bunusu? Bu, Perçetke stanoğundan. Perçetke işlep çıkarıyordun, stanoğundan. Aha. Teknologiyası, Kıhtoy'dan birinci kulüp olup gelmemiz, sertifikatlarımız getirip oraya. Bizimiz birinci kulübümüz. Doğru, bizimiz olup gelmemiz. Mijoz olsa ikinci kol bo'ladi. Mijoz ikinci kol bo'ladi. Ha. Buni Perçetke 9 kunasi. 9 kun. Endi buning haqida ham ma'lumot bera olasiz. Nechta ishlab chiqarsa bo'ladi masalan bir kunda? Bu faqat latali perçetkadan ishlab chiqaradi. Buni narxi do'xolasi 3700 dollar. Kelishtirib beramiz buni. Dastavkalari bu ham xuddi shunaqa respublika bo'ylab dastavkalarimiz bepul. Bu o'sha 10 soat kuniga, masalan, bir kunda 250-300 juft perchatka to'qiydi bu. Bu 220 ga ishlaydi, 380 da 220 ga ishlaydi bu aparat. Tushunarli. Keyin buni mayinli perchatka ham ishlab chiqarishi mumkin. Bu yipini o'zgartirsa bo'ldi. Yipini o'zgartirsa bo'ldi. Oldingi ham perchatkadan chiqarib chiqarilaveradi. Kimga Averlo poyli qo'shib beriladi? Masalan, o'sha etgan Averlosi, masalan, eng nimasi? Bu aparatni o'zi eng oxirgi so'nggi texnologiyada 10G bu. 10-chi pokoleniya bu sensorli modeli. Averlosi ham ichida. Ha, o'zi Averlo tashiladi. Ha, Averlo qiladi bu. Bunga Averlo shart emas. Buni 7-lari bor, 6-lari bor ekan, unga Averlo qilasiz, bu 10iga Averlo kerak. Averlo kerak emas. Shu mana shu holatda chiqaradi. Holatda chiqaradi. Bo'lsa upakovka qilib sotasiz. Tushunarli. Buni ham seriyalar hamma joyga etiladi. Ha, bu muammo emas. Qancha qolishi mumkin masalan bir paradan? Bu yipi, misol 1 kilo yipi 15 ming so'mgacha bo'ladi, har xil bo'ladi, 15 ming so'mgacha bo'ladi. 1 kilo yipdan 25 juftgacha perchatka chiqadi. Bir juft perchatka 40 gram chiqadi. 40 gram chiqadi. 40 gram. 1 kilodan 25 juft perchatka chiqadi. Bu sizga misol 15 ming so'mdan yip olganingizda ham bir juft perchatka sizga 600 so'm, 650 so'mga tayyor bo'ladi. Ha, do'konda sotiladi. Bozorda 1.5 ming, 2 ming, ha. Tushunarli. Yaxshi daromad qilsa bo'ladi-kana. Ne o'sha dastavka nimalari? Dastavkalar hammasi bepul. Hammasi bepul, hurmatli obunachilar. Endi o'sha nima deydi? Legendarni deydimi? Legendarni. Eng qadoviy, eng zo'r ketadigan. Misol, kam pulga ko'p biznes, ko'p daromad olib keladigan bizneslardan biri suvni aparat. Kir suvni ishlab chiqarish aparati. Ha. Ma'lumot. Aka, bu kir suvni ishlab chiqaradigan aparatimiz 380 turkcha ishlaydi, ham 220 turkcha ishlaydi. Bezafasni qilib o'ralgan, motor reduktorlar hammasi yangi qo'yilgan. Aha. Bezafasni qilib o'ralgan ekan. O'ralgan. Xolos, ikki xil varianti bor dedingiz-a? Ikki xil varianti bor. Masalan, bezafasni qilib o'ralgan motor reduktorlar katta, yaxshi, yangisidan qo'yilgani bor aka. Bu birinchisi, bu ikkinchisi bezafasni qilib o'ralmaydi, motor reduktorlar kichkinasidan qo'yiladi. Shu uchun puli, raisasi pulida. Narxi. Narxida. Masalan, buni narxi, masalan, bezafasni qilib o'ralganini mijozlarimizning talabi, misol kam pulga ko'proq daromad qilsin deb 9,5 million so'm naqd qo'ydik. Buni 11 million, 12 million sotayotgandik. 9,5 million so'm naqd qo'ydik. Dastavka bepul, vodiy bo'ylab dastavkamiz bepul. Voqaga kelishadi. Kelishiladi. Ha, yo'l kirasi kelishiladi. Ikkinchisi, misol bezafasni qilib o'ralmagani 7 million, 6,5 million, 7 million so'mga do'g'risi tayyorlab beradi. Tayyorlab beriladi. Garantiyalari? Garantiyalari 6 oy garantiya. 6 oy garantiya, ya'ni servis xizmati bor ekan. Stol, avtomat, kechati, hammasi urushni peshati ichida. Tushunarli, bitta ko'rsatib qo'yamiz. Hozir ishlab chiqargan sovunlarimiz mana shunday holat. Suvlar ishlab chiqariladi. Xolosangiz oq, xolosangiz qora. Oq suvni ham ishlab chiqarsa bo'ladi ekan, hurmatli obunachilar. Ya'ni mana bu oq suv. Oq suv mana shu ekan. Tushunarli. Bir soatda 500 ta dedingiz, adashmasam. Sohatiga 500 ta chiqaradi. Sohatiga 500 ta suvni ishlab chiqaradi ekan, hurmatli obunachilar. To'liq video. Bo'lgan odamga 25 kilo seriya bonus sifatida boradi. Bu ana. Apparatni.
aparat bilan bilib olib o'rnashtirib chiqarib, chiqarib ko'rsatib bergandan keyin pulini sana beradi. Aparat sotadi. Ha, keyin bozor va biznes kanaldan desa yanadan skidka qilib beriladi, xudo xolasa. Bonus bor. Ha. Tushunarli aka. Endi bu granulyator. Ularni yemini chiqaradigan apparatimiz. Ha, bitta ko'rsatib qo'yamiz. Ya'ni mana bunday holatda hurmatli obunachilar. Xolasa katta, xolasa kichina har xil chiqarib berar ekanda. Har xil, masalan, matrisaga bog'liqda, ichkarida matrisasi bor. Matrisasini o'zgartirsa, xolasa molli yemi, qo'ydi yemi, to'g'ri yemi farq qilib chiqaraveradi. Chiqarib beraveradi. Ha, ichida nasadkasiga bog'liq. Hammasi yemlarni chiqaraveradi. Aha, bu ham Madinxon Group. Ha, virus group. Bizning o'zimiz ishlab chiqarganimiz. Ha, ha. O'zimiz seximizda ishlab chiqariladi. Ishlash quvvati qanaqa? Ishlash quvvati soatiga bu 400 kilo 500 kilo chiqaradi soatiga. Soatiga ya? O'o. Soatiga 400-500 kilo chiqaradi. 3 fazaga ishlaydimi? 220 380 ga ishlaydi. 380 ga ishlaydi. Motorlari katta motordan qo'yilgan. Misol qismasligi uchun, yaxshi chiqarish uchun press. Bu asosan pressda, motorlar press qilish uchun katta motorlar qo'yilmasa bo'lmaydi bunga. Katta motor hammasi yangi qo'yilgan uchun aka, buni narxi 8.5 million so'm aka. 8.5 million. 8.5 million so'm. 8.5 million so'm. Xolasa kattaroq razmerda ham, obyomda ham. Xolasa, ha. Yasa berilaveradi. Kattaroq ish qilamansa, kattasidan ham yasa beraveradi. Yasa berilaveradi, ekan, hurmatli obunachi, zakazga qarab tur. Buni serios asosan nimadan men shu narsaga jiddiy. Buni serios, misol mahalliy narsalardan-da, misol makkani olishingiz mumkin, kepayla olishingiz mumkin. Kepaga. Bug'doylarni olishingiz mumkin. Hammasini omiqda qilasiz, aralashtirib, shu yerga solsangiz bo'ldi. Bu yoqdan tayyor. Tayyor bo'lib, yem holatda chiqariladi. Xolasa shu narsani olib turib, shuna narsa yasab turib, sotsa bo'laveradi, shunaqa granulyat. Bemalol bozorga ishlab chiqarib. Misol, mana uni kilosi sizga tayyor bo'lsa 3000 4000 ga tayyor bo'ladi. Bozorda 8000 9000 10000 gacha. Ha, to'g'ri. Buni o'zi qimmatda aslida bu 2 3 ta narsa qo'shilgani uchun narxi qimmat bo'lib ketadi. Ha. Mana hurmatli obunachilar, undan tashqari mana gel ishlab chiqarish apparatlari bor ekan, hozir tayyori yo'q ekan. Hozir tayyorlayapmiz. Ichkarimizda tayyorlanyapti. Bu nerjivekadan 300 litrlik nerjiveka tashi ham, ichi ham nerjivekali bo'lib tayyorlanyapti. Tayyorlanyapti. Xolasa 30-40 xil retseptlarni o'rgatamiz. Kuzis o'rgatiladi, stanogodan odamga. Stanogodan odamga mashta ko'rgan hammasi retsept mana antipresslargacha bor ekan. Ha, daj antipresslar ishlab chiqarsa bo'ladi. Antiseptik hammasi bor ekan. Va shampunni hammasidan? Shampun o'rgatamiz. Jitki shampun, ha, quyuq shampun. Shunaqa narsalar o'rgatish ekan, hurmatli obunachilar, endi xudo xolosa keyingi videolarimizda tayyorlanib ko'rsatamiz. Ha, ha. Zakaz beraverasizlar ekan mana. Xato va kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz, hurmatli obunachilar. Kimga shunaqa ishlab chiqarish uskunalari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Agarda bozor va biznes kanalidan desalar, xudo xolosa chiroyli qilib skidkalarni qilib beradik. Video syomkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz, telefon raqamlarini Allohga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun hurmatli obunachilar.